Assalamu alaikum. Men Jahongir Muhammad. Xabarlarni ko'rayotib birdan silkinib ketdim. Vujudimda olov yona boshladi. Yuragimning tezligi bilmadim. Qancha bo'ldi, ammo bo'ynimning tagida ura boshladi yuragim. Rossiyaning dahshatli sovuq kunlarida yana bir qancha vatandoshim, o'zbegim yonib ketgan edi. Dahshat. Buning nihoyasi bormi? Axir keyingi 3-4 yilda qancha yigitlarimiz O'zbekning kelajagi, vatanning, millatning kelajagi yonib ketdi. Avtobuslarda, o'rmonlarda turadigan joylarida, yo'llarda yonib ketdi. Inson dahshatga tushasan. Beixtiyor bir to'r qator she'r yozdim. Hokimi so'zidan tongan o'zbegim, yolg'on sharobiga qongan o'zbegim, urushning elida sarson, sargardon olovning ichida yongan o'zbegim. Haqqingni yeganlar hech qon qusmasmi? Adolat shamshiri yo'lin to'smasmi? Ular o'sadilar, bolang o'smasmi? Olovning ichida yongan o'zbegim. Men ham yonib ketdim ko'zim yoshida. Ruhimiz chinqirar zolim boshida, yoqasin qo'yvorma Robning qoshida, olovning ichida yongan o'zbegim. Ha, bugun o'zbegimning qo'lidan boshqa ish kelmay qoldi. U faqat Robbisining qoshida zolimning yoqasidan tutishi mumkin xolos. Hali kechagina deputatlar huzurida, keyin senatorlar huzurida nutq so'zlagan O'zbekiston rahbari chetdagilar oilasiz ishlamoqda degan gapni aytganda yuragim orqaga tortgandi. Demak, endi ularni oilasi bilan jo'natishadi. O'zbekiston rahbarlari Mirziyoyevdan tortib hokimlarga qadar hali birortasi siyosiy partiya rahbarlaridan deputatlarga qadar hali birortasi minbarga chiqib aytmadi-ku, biz sarson sargardon non deya yurgan o'zbeklarni qachon qaytarib olib kelamiz? Mana endi qon deya bo'lib ketyapti davomi. Qaytarib olib kelishning iloji yo'qmi? Iloji bor. Bu davlatning birinchi o'rindagi masalasi bo'lishi kerak. Bundan katta masala yo'q. O'zbek xalqining yarmi bugun sarson sargardon, qolgan yarmi zulmatda, svetsiz, gazsiz. Ana 5% odam jannatda. Bugun Rossiyada, Qozog'iston,
Qirg'iziston, xullas dunyoning uyon buyonida sarson sargardon yurgan vatandoshlarni qaytarib olib kelishning iloji bor. Bor bo'lganda ham juda bor. Bor bo'lganda ham mana shu 3 yilda imkoni bor edi. Yo'q bo'lganda ham bor qilish mumkin edi. Qani 3 yilda olingan milliardlar qayerga ketdi? Kimning cho'ntaklariga ketdi? Kimning g'aznasiga ketdi? Kimning chet eldagi hisoblariga ketdi? Nega hech kim so'ramaydi? Dod degin keladi. Gapirsang begonasan, gapirsang dushmansan, gapirsang xoinsan, gapirsang jinnisan, gapirsang aqlsizsan. Hamma yoqda donishmandlar, zukkolar egallab olgan. Ammo lekin o'zbekning bolasini olovning ichidan tortib olib kelishga jur'atlari yo'q. Jur'atlari bor. Xohishlari yo'q. Istaklari yo'q. Nafslari yo'l bermaydi. Aks taqdirda prezident chiqib aytsin, birinchi galdagi vazifa biz chetdagi vatandoshlarimizni qaytarib olib kelamiz. O'sha Rossiyada berayotgan, o'sha Qozog'iston, Qirg'izistonda berayotgan maoshini beramiz. Maoshlarni ko'taramiz. Ish o'rnini yaratamiz. Bugun pullarni hammasini ish o'rni yaratishiga tashlaymiz. Qurib ketsin qurilishlaring. Agarki millatim yonib ketayotgan bo'lsa, desin, men u prezidentni yondaman. Sitilaringdan menga nima foyda? Qachonki meni vatandoshim Rossiyada yonib ketyapti, desin, men u prezidentni yonidaman. Hey muttahamlar, har biringni topganingni hisob kitob qilaman, lustratsiyadan o'tkazaman, deklaratsiya qilaman, toki mening vatandoshlarimni xorlikdan, zorlikdan qaytarib olib kelmasang, desin, men u prezidentni yonidaman. Poraxo'r muttahamlarga qadr yo'q deb vazifa bermasin. Qayta-qayta bu Karimov davrining zolimchalarini, tangrichalarini, xoinchalarini vazifalarga tayin etmasin, men u prezidentni yonidaman. Hattoki olovda yonganlarning ruhi ham u prezidentning yonida bo'ladi. Lekin biz bugun uning yonida emasmiz. Men ham olovda yonganlar bilan yonib ketdim. Mening ham ruhim qichqirib yurdi. Qachon bu ruhlar taskin topadi? Qachonki O'zbekistonda adolat o'rnatilsa. Qachonki O'zbekistonda bir qo'rqoq emas, botir odamlar, millatim degan odamlar, alpomishim degan odamlar, barchinoyim degan odamlar minbarga chiqsa. Demak, bunga hali ancha, ancha bor. Siz, bechora o'zbekim, olovlarda yonayotgan, avtobuslarda yonayotgan, yo'llarda muzlayotgan, xor bo'layotgan, zor bo'layotgan o'zbekim. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin.